Baraka Uylar siz uchun arzon fayzli xonadon topishdan to'xtamaydi. Ushbu siz ko'rib turgan fayzli xonadoningiz Yunusobod tumani Shahristonda joylashgan bo'lib, 4 xona, 3-qavat, 9 qavatli dom. Umumiy maydonimiz esa 98 kvadrat metrni tashkil qiladi. Uyimizni bahosiga keladigan bo'lsak, video so'ngida aytib o'tamiz. Unda uyimizni обзор ini birgalikda ko'rib chiqamiz. Metroga yaqin, lokatsiyasi ideal bo'lgan fayzli xonadon xohlaganmidingiz? Bu video aynan siz uchun. Mo'ljalimiz esa Korzinka. Uyimizni remonti o'rta holatda, siz kirib bemalol yashashingiz mumkin. Xonadonimiz o'zining barcha mebel va texnikalari bilan birgalikda sotilmoqda. Bundan tashqari o'zining yopiq avtoturargohiga ega. Lokatsiyamiz juda qulay joyda joylashgan bo'lib, yo'nalishli avtobus, ko'ngilochar maskanlarga judayam yaqin. Xonadonimiz sizga yoqgan bo'lsa, bitta laykni ayamasangiz, xonadonimizni bahosi bilan tanishtirib o'tamiz. Ushbu videoni uy sotib olmoqchi bo'lgan yaqin do'stingizga jo'natib qo'yishni unutmang. Uyimizni bahosiga keladigan bo'lsak, 120 mingni tashkil qiladi. Baraka Uylar sizga eng yaxshisini ulashadi.